ham ko'plab muxlislar talab va istaklar bo'lyapti. Nima uchun Qaysargina ham 2 hali ham YouTube ga chiqayotgani yo'q? Avvalambor assalomu alaykum. Interview TV kanaliga omad tilaymiz. Ferizjon savolingizga keladigan bo'lsak, bu narsani hali o'zimiz ham o'ylab ko'rganimiz yo'q. 1 yil, 2 yildan oshdi. So'rashyapti. Filmimiz yaxshi chiqqan deb o'ylaymiz, chunki talab bo'yotki, shu so'rashyapti yaxshi chiqqani uchun sentyabr oylarida qo'ymoqchimiz. Uchini boshlasak, Talat bilan ikkalamiz maslahatlashib, hozir 3-chi qismida boshlamoqchimiz. Shuning ustida hozir ssenariy yozish ustida ish olib boryapmiz. 2-chi chastida Talat maxsus taklif bilan kelgandi. Endi 3-chi chastida bosh rolda bo'ladi, xudo xolasa. Film chet elda olinishi bu albatta birinchi bizani qo'ygan maqsadimiz. O'zbekistonda bir 5% 10% olinadigan bo'lsa, 80% film chet elda olinadi. Qaysi davlatligini hali bilmaymiz. Talat, gapiring. Nima uchun 2da siz maxsus taklif kutdingiz? Uni sababi men boshqa syomka dedim. Endi kuni-kuniga to'g'ri kelmay qoldi. Endi bo'lib turadi nima qanaqasi. O'shanga endi Azamat bilan maslahatlashib, Azamat chaqirganiga endi o'zim o'rtog'im. Modil pasti 10 yil bo'ldi o'rtoqligimizga. Ilojiga boricha imkon qadar kinodan bo'shab, Azamat kinosiga ikkinchisiga o'ynashga harakat qildim, chunki birinchisi juda ham nima deydi, omadli kelgan kinoni. Ko'pchilik kinolar birinchi chastda olinadi, yaxshi bo'ladi deb, ikkinchi chastda sal o'xshamay qoladi. Lekin bunda Kostemasining ikkinchisi ham juda yaxshi bo'lgani uchun ko'pchilik hozir 3-chisiga talab qo'yibdi. O'shuning uchun biz Azamat bilan maslahatlashib ko'rib, o'sha kinoni 3-chi chastini qaysarganmi? O'sha chet elda olish niyatimiz bor. Chunki juda ham omadli kino kelgan. Menimcha, men o'zim fikrim bu. Azamat ham nima deydi bilmadim u. Men o'zim ham ko'p internet saytlardan menga esimiz keladi. Nimaga YouTube ga chiqmayapti qaysarganmi 2? Bilmadim, uni Azamat o'zini o'ylab qo'ygan qanaqadir rejalari bordir. Xudo xolisa 3-chisiga harakat qilamiz. 3-chisi juda ham nasib bo'lsa, xudo xolisa chet elda bo'ladigan bo'lsa, juda ham nima deydi? Qiziqarli bo'lsa kerak menimcha. Shu hozircha shu yangilikni mana ko'pgina aktyorlar, aktrisalar ko'p klipda suratga tushish aktyorga yuzini ko'p sotib yuboradi. Qanaqadir filmlari kasaviy bo'lishiga bo'lishini cheklab qo'yadi deyishadi-da. Mana siz yuzlab kliplarda suratga tushgansiz. Deylik, mana o'zbek xonandalarni oladigan bo'lsak, Adan Yagacha deyarli barchasini klipida suratga tushgansiz. Haqiqatan shunaqami ekan? Ya'niki, aktyor klipda suratga tushadigan bo'lsa, uni filmlarda talabgirligi o'ladimi? Men bu fikrga qo'shilmayman, to'g'risi. Ko'pchilik aytadi, klipga tushgan aktyorlar kinoga o'ynash qanaqaroq qiyinroq bo'ladi deyishadi. Bu aktyor o'ziga bog'liq menimcha. To'g'risini aytaman, men nima deydi? Taniqli san'atkorlarni klipiga uncha ko'p tushmaganman. Faqat yangi chiqadigan san'atkor nimaga degan savol tug'iladi. Menga darakchidan ham berishgan bu savolni. Nimaga endi ular ham yangi ijodkor, ijod bilan yaxshi qadam bilan qadam bosgan. Ularga ham nima deydi? Yordam berish kerak, klipiga tushish kerak, ularni ham niyatlari bor ekan shunaqangi. O'shuning uchun men nima deydi, klip rol tanlamayman. Bilmadim endi ko'pchilik ko'p o'yin olib. Qachongacha bo'lishi mumkin? Deylik, mana rol tanlamasdan yosh xonandalari kliplarda suratga tushish qachongacha davom etishi mumkin? To'g'risini aytaman, Feruzbek hozirda klipga tushishni to'xtatganman, chunki mana o'zimiz do'stimizga havas qilib, o'zim 2 yil oldin yozilgan ssenariy bor edi, Anvar aka degan inson yozib bergan, juda ham chiroyli ssenariy. O'shani suratga olish jarayonlari hozir ketyapti. Kutilmagan qasos hozircha dejurniy nomi. Lekin men yangi nom o'yladim, xudo xolisa kinom tayyor bo'lsa, men Azamat bilan borib montaj jarayonlarida boramiz hali birga yordamlashib. Dars deb qo'ymoqchiman kino nomini, hayotdan olingan dars deb qo'yaman. Demak, rejissyorlikni o'zingiz sinab ko'rasiz. Rejissyorlikda birinchi ilk bor o'zimni sinab ko'rmoqchiman. Kliplar borasida ham takror fikr qanaqa? Endi men to'g'risini aytadigan bo'lsam, o'zi drama kino aktyorligida o'qigan bo'lsam, asosan rejissyorlik qilaman.
Menga kliplarda tushish boshida taklif bo'lganda vaqtim bo'lmagan, ishda bo'lganman, shu syomkam bo'lgan, boshqa bo'lgan. Keyinchalik menga taklif kamaygan. Ya'ni hozirgi kunga kelib, to'g'risini aytsam, bo'sh vaqtimiz bo'lmaydi klipga. Endi yaxshi klip birinchi yaxshi klip bo'lsa, vaqtimiz bo'lsa, albatta klip ham o'ynaymiz. Aktyor bu klipda bo'ladimi, televideniyada ham boshqa joyda baribir aktyor aktyorligini qiladi. Klipda ham aktyor o'ynaydi, shu kinoda ham aktyor o'ynaydi deb o'ylayman. Chunki klip ham kinoni bitta kichkina karatka metrajli kino degan. Deb ham unda aktyor o'ynamasa qatta kim o'ynaydi? Klipda ham aktyor o'ynash kerak deb. Men unga hech qanaqa e'tirozim yo'q. U kassa tomonlama qaraydigan bo'lsak, yuzini ko'p sotish tomonlama qaraydigan bo'lsak, u odam o'ziga bog'liq deb o'ylayman. U qanaqa narsa klipni kim olishidan qat'iy nazar yo'q. Qanaqa qo'shiqchi aytishdan qat'iy nazar, janr yoki klip bo'lsa, g'oyasi kuchli bo'lsa, aktyorga hech qanaqa minus bermaydi, u plus beradi deb o'ylayman. Endi biz misol uchun Talat mana shuncha 200 ga yaqin klipga o'ynagan, men o'ynagan bo'lsam bitta yoki ikkita klipda o'ynaganman. Lekin farqimiz hozir menimcha yo'q. Men kinoda o'ynagan bo'lsam ham kam, bundan kam o'ynagan bo'lsam bir xilda hozir klip ham misol uchun klip ham o'sha kinoning urbinda beradigan reytingini beradi. Men demoqchimanki, mana bizning uchun Azamat bilan institutda o'qib yurgan paytimiz havas qilardik, to'g'risi Ulug'bek Qodirovga, Alisher Uzoqovga, Aziz Rajabov ko'plab san'atkorlarga havas qilib biz harakatda o'qiganmiz. Mani soham fakultetim aktyor estrada bo'lgan. Demoqchimanki, biz hozirgi paytda ko'z tegmasin niyatlarimizga erishdik deb o'ylayman. Shunchalik bizani ko'plab muxlislarimiz yaxshi ko'rishadi. Demak, yomon rolda o'ynaymizmi, yaxshi rolda o'ynaymizmi, klipda o'ynaymizmi, reklamada o'ynaymizmi? Demak, xalq qabul qilayotgan ekan, biz ijodda to'xtamaymiz, davom etamiz. Mana Azamat misol uchun hozir kamtarlik qilib qo'ydi hozirgincha. Mana kliplarini ko'pini ko'rganman. Lekin kinoda juda ham ko'z tegmasin, omadini bersin, zo'r ketyapti. Nima deydi Azamat, takdirjat. Xudo xolisa keyinchalik yana qaysarligini 3dan keyin ham boshqa kinolarda masalan men to'g'risini aytsam kinomda Azamatni olmoqchi edim. Hali o'ziga yetmagandim ham. Azamatni o'ta qanaqadir rolini ko'rmadim-da. Men xudo xolisa nasib bo'lsa bitta boshqa kino olmoqchiman. Azamatni taklif qilamiz agar yo'q demasa, vaqti bo'lganda. Yaxshi. O'rtalarida uzr gapingiz bo'ldim. O'rtalaringizda baribir pullik munosabatlar qanaqa hal bo'ladi? Deylik, mana general beriladimi bir-birlaringizga yoki do'st mana o'rtoq 10 yillik do'stlik bilan kechib ketiladimi? Shu qanaqa bo'ladi? Sizga general berganlarmi o'zi? Sekin-sekin. Azamatmi? Nima deydi? Men to'g'risini aytsam, Azamat bilan faqat to'g'risini aytaman. To'g'risini aytaman, mana xudoligimni aytaman. Azamat bilan oramizda pul oldi berdi degan narsalar bo'lmagan. Chunki o'zimiz men ham buni bilaman qanaqa qiynalib ijod qilganini, bu ham meni biladi. Shuning uchun bizning oramizda pul haligacha rol o'ynamagan. Endi bundan buyog'iga xudo xohlasa. Bundan buyog'iga aytgancha nima menga kichkina epizod bersa vaqtim yo'q deb qo'yaman. O'sha uchun men Azamatga bu kinoda rol anaqa qilaman. To'g'risi men Talat yana bitta jo'ramiz bor, Shahboz. Bizlar juda ham qiyin kunlarni o'tkazganmizda. San'at paytida, o'qish paytida o'zidan o'zi bo'lmadi-da kino olib, kinoga tushish unaqa hozirgi bir-birimizga yordam kerak bo'lgan paytda birinchi ochirda pul bo'lmaydi. Boshqa rejissyorlarga misol uchun ikkalamiz ham juda katta gonorar aytishimiz mumkin. Lekin endi birga boshlagan narsani baribir oxirigacha birga yetkazish kerak deb o'ylayman. Chunki bu bizani yuzimiz. Biz shuni orqasidan balkim boshqa kinolarga taklif bo'lar, boshqa kliplar. Shuning uchun oramizda haligacha men pul hal rol o'ynamaganman. Nima uchun men endi bilmayman, ijodingiz bilmayman. Klip suratga olganmisiz yo'q, buni bilmadim. Lekin Azamat aka klip suratga olmagan. O'zi umuman klip suratga olish, kino suratga olishdan qiyinroqmi? Ko'p odam negadir mana misol uchun kimlardir ko'ramiz, kino zo'r suratga oladi, lekin klip suratga olmaydi. Shuni farqi bormi qanaqadir? Klipga to'xtaladigan bo'lsak, klipni ham o'ziga yarasha qiyinchiliklari bor, chunki klipda gapira olmaysiz, gapirmasdan otsenkalar bilan qanaqa bir obraz ushlab olib, o'shanda nima deydi, yetkazib berish kerak muxlisga. Ancha klipda ham o'ziga yarasha qiyinchiliklari bor. Endi katta voqeani 4 kunga sig'dirish kerak. Sig'dirish kerak, sig'dirish kerak. O'zingiz olmagansiz kerak. Yo'q, klip hali olmaganman. Rejada bormi?
klip olish mi? Zakas bo'lsa o'ramiz, kelasiz. O'ramiz, o'ramiz. Sizga qanaqa bo'lgan? Nima? Klip suratga olganmisiz? To'g'risini aytadigan bo'lsam, men bir 2 tani klip olibdim. Uje esimda ham yo'q kimligini. Necha yil oldin bu to'g'risini aytadigan bo'lsam, men o'zi omadsiz chiqqan narsalarni ko'p odamlar to'plagan narsa omadsiz emas. Omadsiz emas. To'g'risini aytsam, men undan yaxshi pul topolmagan, chunki tashlab yuborgan bu ish. To'g'risi. Undan keyin taklif bo'lmadi? Yo'q, hozir endi mana o'zimiz bitta ikkita olib chiqmoqchi bo'lgan odamlarning klipini olmoqchimiz. Loyihalar. Chunki kino olib yurgan odamni ko'p klipda ham 10 kuncha vaqt ketadi, debar 10 kun 15 kun vaqt kino olib yurgan odam klip bilan chiqish juda qiyin. Oli biladi, kino olgan ham, klip olgan ham ikkalasi ham bir-birini ishini qilib biladi. Kimdir bu yo'ldan ketsa, kimdir kino yo'lidan ketadi. Kino katta masshtabli bo'lgani uchun bitta kirishganingizda 1 oy, 2 oy, 5 oygacha vaqtingiz o'shan ketdan ketadi. A klipda 10 kunda uspet qilib bilasiz, qila olmaysiz. Misol uchun o'sha qo'shiqchi sizdan klipini so'raydi, keyin uspet qila olmagan joylaringiz bo'lsa, menga to'g'ri kelmagan. Shuning uchun hali klip bunaqa klip olaman deb qiziqib klip olganim yo'q. Majburligimdan ikkita klip olganman, endi zakas tushgan. Bularni o'zi to'g'risi qo'shiqchi ham esimda emas. Tushunadi. Rahmat kattakon. Ijodiy omadlar bo'lasiz. Ijodiy parvozlar tilaymiz. Rahmat sizlarga ham. Katta rahmat. Shunchalik e'tibor qilib. Manacha shu oxirgi gaplaringizda shu aytmoqchisizlar, YouTube dagi Intervyu TV ga obuna bo'linglar demoqchi bo'lsangiz kerak. To'ppa to'g'ri. Qaysargina. Haqiqatan ham YouTube dagi o'sha TV kanaliga. Intervyu TV. Ha, YouTube dagi Intervyu TV ga omad tilaymiz. Obuna bo'lishlarni 100% so'rab qolamiz, chunki hozirda nima deydi, oldinda ketayotgan kanaldan biri. Rahmat, hamisha olg'a yuringlar. Rahmat katta. YouTube dagi Intervyu TV kanaliga obuna bo'ling. Show biznesi eng qiziqarli voqealari, eng qiziqarli intervyular baribir hozirgi kunda eng oldi kanallardan biri mana shu Intervyu TV kanalida bo'ladi. Chunki Feruz juda ham shasht bilan ishlayapti.